O'rtoqlar, farzandingiz uchun 39 ming so'mdan 29 ming so'mdan formal olish xohlaysizlar. Bundan tashqari do'konda 4 milli, 5 milli, 3 milli tovarlar ham bor. Hammasini sizlarga printga tanzim qilib beraman. Faqatgina videoni oxirigacha kuzatinglar va yaqinlaringizga tez jo'natib qo'yinglar. Hozir, ayni hozirgina kodda super muper chegirma bo'ldi. Printga ko'rsataman sizlarga. Qaranglar. 160 prezident mushtdan topilgan mana shunaqa chiroyli dvoykalarimizni qaranglar. Kuz mavsumiga ham ayni muddao deb o'ylayman. Qanaqa qilib rasketkaniga ega. Bularimizda 69 ming so'mdan skimkaga tushirildi. Sifati juda ham zo'r. Buni Xitoyda ishlab chiqarilgan. Hozir birinchi ko'rsatib olib sizlarga. Sizdan olib kelamiz. Bunda qanday dvoykalarimiz ham. Rostdan hamma bir-biridan zo'r. Hamma Ermis, mana shunaqa zo'r kuniga 69 ming ham bo'pti. Bu даже joyidan ham 69 ming kelmagan-da o'rtoqlar. Buna mana qorasi bor ekan, oqi bor ekan o'rtoqlar, xohlasangiz. Bolajon edi uchun mana shunaqa pijamkalarimizni ham 69 ming so'mdan qo'yib yubordik. Ularni ham respektkalari bor, ya'ni o'g'il bola farzandingizga ham, qiz bola farzandingizga ham bemalol variant topish imkoniyatiga egasizlar. Qo'limdan kelgancha hammasini sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Qolib ketganlari bo'lsa, istoriyamizdan yaxshilab kuzatinglar. Istoriya abzorlar bor, bizda joyda. Bunaqa variant ham bor ekan. Lekin borib, o'rtoqlar, salog'ingizga kiygizib qo'ysangiz, qanday sal turadi? Ani ko'rgan odamamchi, materialini bitta ushlab 69 mingga olgan deb o'ylamaydi. Uni o'sha prezidentli 160 mingga olgan deb o'ylashadi. Bular hali hammasi emas. 200 mingdan oshibga sotilgan. Darvoqa. Mana bu kostyumchamiz ham 69 ming ekan. Qaranglar. Mina hoşluğu sotilgan, shunaqa sportivni dvoykalarimiz ham 89 ming so'm skimkaga tushibdi. Mana buni asalligini qaranglar, jinsovka shortchiklari bilan. Bularimiz ham 89 ming so'm. Bular hali hammasi emas, faqat Gucci sevadiganlar uchun. Gucci brendidan shunaqa materialni zo'r bo'lgan dvoykalarimiz bor bu qatorda. Mana bular qayda 45 mingdan sotilgan skimka deb. Bugina skimka bo'ldi. Hamma-hammasini guruh xarid qilib olinglar. Zakaz uchun 90li 133-89-98 nomerlariga telefon qilsanglar yoki Telegramdan yozsanglar, zakazingizni bir kunda chiqarib berishadi. Butun O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlar yo'lga qo'yilgan. Xohlasanglar, Sergeli 3-chi metro bekatidan chiqib, Gold Life Targ'ov sentrini 3-chi etajga ko'tarilsanglar, Kreativ do'koni bor. Bu yerda ko'rib, farzandingizga kiygizib, olib ketish imkoniyatiga ham egasizlar. Bunaqa zo'r tovarlar hech qachon hech qayerda Kreativdan boshqa albatta bunaqa skidkalar bo'lmasa kerak o'rtoqlar. Mana bu shariatni qaranglar sizlar. Chiqishga ham yo'q. Arzonga sotib ketishga ham chekilgan o'rtoqlar. Qaranglar, Chanelimiz ham 89 ming deb. Shimlari ham shunaqa sal bo'lib turadi bularni. Materiallar va kushi zo'r bular 180 mingdanmi sotilgandi? Xohlasanglar, Fendi, xohlasanglar Chanel, mana Fendi variantlari ham bor. Ularni ham shimlari juda chiroyli. Vau, hozir bitta narsa ko'rsatsam hayron qolishinglar. Aniq o'rtoqli 299 mingdan skidkada sotilgan kostyum, shimchasi bor, nimchasi bor, futbolkasi bor. Bizda ham 89 ming. Mazza o'tiligi. Bundan 2 dona qolib qoladi o'rtoqli. Farzandingizga to'g'ri kelsa, zudlik bilan olib olinglar. Bu necha yoshki? 1 yosh, 2 yoshga to'g'ri kelsa kerak. 1-2 yoshga to'g'ri keladi qizlar. Shoshilinglar. Sifati shunaqangi zo'rini ushlab ko'rganda ham bilasizlar-da, o'zi bu yoqda skidkada 299 ming sotilib o'tdi. Men boshqa joydan o'zim bu yoqni bilishimdan oldim. 400 mingga olgandim skidkada o'rtoqlar. Ular ham skidkada 400 ming degan olgandim. Bu yoqda esa 199 ming edi. Nu hozir 89 ming o'rtoqlar. Tezda boshlaydi. Buradan tashqari ana va'daga vafo deganlarida emas sizga hozir 39 ming 29 ming maktab formalarini ham ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana shunaqa yubkalarimiz. Shu joyda videoga bitta layk bosib, podpiska bosib qo'yinglar. Dastavka bo'yicha to'g'ri yozdimmi? Dastavka bo'yicha mana shu nomerni skrinshot qilib olinglar. Do'konimizdan nima yoqsa skrinshot qilib tashlaysizlar. 12 ta viloyatga dastavka bor. Xorazmda ham bor, Qoraqalpog'iston viloyatiga ham dastavka bor. Vodiy, Voha deb ajratmayman, 12 ta viloyatga dastavka bor. Qaranglar, mana bu yubkachalarimizni shunaqa chiroyli turadi, materiali zo'r. Bularni olib tiktiraman desanglar, 100 mingdan oshib tushib ketasizlar, lekin sizlar bizani tirayotgan kitsa
Va bu tovarlarning har bittasini obzorini qaranglar. Screenshot qilib olamiz. Bu bizning Instagram sahifamiz bo'ladi. Screenshot qilib olamiz. Hamma tovarlarning obzori bitta-bitta qilingan Instagram sahifamizda bor. Hamnaqa plesirovka yubichkalarimiz 29 ming so'm. Malda bo'lsa tez olinglar. Bular sotar cheklangan. Bu keladi tugaydi, keladi tugaydi. Yana olib keldik. Olinglar. Yana screenshot qilamiz. Bu bizning Telegram kanalimiz bo'ladi. Screenshot qilamiz, ushlab turaman. Telegramda shunday trend kids Tashkentda poisk bersanglar 1300 ta obunachimiz bor, chiqadi. Va bemalol zakat qilyaptilar. Buni ham screenshot qo'yinglar. Bu zakat bo'yicha nomer. O'rtalik, keyin 39000 dan shunaqa oq kuchkalarimiz ham bor. Bularning razmerlari 1 sinfdan 7 sinfgacha to'g'ri keladi. Xarid qilib olinglar. Bularimiz ham 39000 so'mdan. Keyin mazligi boy aytgan edim. 1000 so'mdan, 5000 so'mdan ham tovarlarimizda bor. Tumashdagi nakichalarimiz ham donasi 3000 so'mdan, tashkil 1000 dan emas. 3000 so'mdan qanday qilib variantlari bor. Sifati juda ham zo'r. Kichkinalari ham bor. Agarda 4 ta olsanglar 10000 so'm evaziga xarid qilsanglar bo'ladi. Paxtali yaxshi, anu yuganda cho'zilib rangi chiqib, g'alati-g'alati bo'lib ketmaydi. Qo'ysangiz shunaqa astal, uchi yetkilarimiz ham bor ekan. To'rtasi 10000dan edi bu. To'g'rimi? Shunaqa narsalar ham bor. To'rtasi 10000dan bor, 10000dan 5000dan. Bu yerda o'rtalar to'rtasi 10000lik ham bor ekan, donasi 10000lik ham bor ekan, 5000lik ham bor ekan. Xullas, yoqqanini tanlaysizlar, kitga qilib yashat bizani Telegram, Instagram profillarimizga obuna bo'lasizlar deb do'konimizga kelib, mana obuna bo'lganman, olgan tovarlarimga yana kitga qilib bering desangiz, kitga qilib berishadi. Chunki o'zlari shunaqa deyishibdi. Mana buni qaranglar, maytrani vabshe zo'r ekan. Chiroyli oyoq kiyimlari bilan yana ham chiroyli bo'lsa, shunaqa chiroyli nas kechalarimizdan olib bersangiz, anu realni o'rtalib, anu qoni yetmaman deb, shot ko'rgandim, maytrani shunaqa yoqmanga. Obertila qizalog'ingiz chiroyli bo'lib turadi. Keyin kolgotkalar bor. Kolgotkalarning ham qanaqa variantlari bor? Yo, kattaroq narsa ham bor. 15 millik ham bor, 25 millik ham bor, 35 millik ham bor. Razmerlari o'sha 1 sinfdan 11 sinfgacha to'g'ri keladigan bormi shunda? 11 sinfgacha ham to'g'ri keladigan bor. Muslima qizalog'larimizdan ko'pchiligi oq kiyishmaydi. Shuna uchun qorasini qo'yamiz. Qanaqa skitsada? Qanaqa? Kariski variantlari ham bor. Sizmi? Kerakli mahsulotlarimizdan biri o'rtalar. Bulardan ham bor ekan. Xarid qilib olinglar. Keyin bu yoq tarafda bolajonlar uchun remillar bor. Ularimiz ham xarid qilma variantlari bor. Galstuklar bor, qizaloqlar uchun, bolajonlar uchun chiroyli-chiroyli abadoklarimiz bor, xaridlar. O'pishcha ayni zo'r variantlari. Keyin mana maktabga borsanglar lentichka toq lentichka toq deb qo'yishmaydi, lekin katta sinfda o'qiydigan qizlarimizda ba'zi ham oppoq lentichkani taqib borishga hijolat bo'lishadi. Shunaqa vaziyatlarni ham o'ylagan holatda shunaqa asal panchiqchalarimizdan olib kelib qo'yganmiz. Bularni rasmiyatlari juda ham ko'p edi, o'shib qoldi, ozgina qoldi. Shunda sochilarni yig'ib olib, oppoq qo'ysanglar zo'r bo'lib turadi. Hijolatdan bo'lmaysizlar, o'qituvchilar ham qadr gap bo'lmaydi. Ularimiz ham ketgan narsada. Endi kichkina sinfda o'qiydigan qizlarimiz uchun bu yoq tarafda xilma xil variantlarni olib kelib qo'yganmiz. Bular ham ketgan narsada. Darvoqa o'rtalib, agarda sizlar farzandingizlar uchun shimlar xarid qiladigan bo'lsangiz, do'konimizdan mashdik qoplagan remillarni bittasini tekinga qo'shib berishadi. Hali videolarni ko'rsanglar, shimlarni ham azorini qilib beramiz. Undan oldin mamtiki Turkiyada ishlab chiqarilgan ham bo'lib, Turkiyada Xitoyga, Xitoyda ishlab chiqarilgan 170000, 180000dan sotilgan materialini bitta ushlasangiz uchun bilasizlar qanaqa sifatga egaligini. Bularimiz ham hozirgina 99000 so'm sifatiga tushdi. Dastlab xizmatlar bor, razmerlari 1 sinfdan 7 sinfgacha tushdi. 7 sinfgacha qaram beradi. Ana kir bo'lganda hamchi. Bitta yuvasizlar, bitta choy ichishlar bilan kir shunda to'kilib ketadi. Anaqa bo'lmaydi. Sifati uchun qahar qarat bo'lmaydi, yaxshi. Realni yaxshi. Ha, shunaqa ham arzon bo'ladimi? O'rtalik bizani dovrimizda u
3-4 yil, 5 yil oldin maydaforma qilamiz desak, shunaqangi ko'p pul ketardi. Hozir yo'q, kelasini siz ketgandan hamma joyingiz ketib bo'lyapti. Lekin eng arzon faqatgina trend kit. Eng chiroylilarini ham faqatgina trend kit sizlar uchun olib keladi. Farzandingizdan trendga mos zo'q kiydirib qo'ymoqchi bo'lsangiz, bizlar bilan do'konlarimizga kelinglar yoki onlayn 90-133-89-98 nomerlariga bog'lanib zakaz qilinglar. Mamonimiz ham hozirgina keldi. Shimli dvoyki ekan bu. Buni yubkali variantlari ham bor mana bu yerda. Qorasi bor, yoki sinisi bor. Hammasi miyum-miyum, narginsi yo'q. Sizga qaysi brend o'zi ko'proq yoqadi? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Ya'ni biz agar sizga yoqadigan brendni olib kelmagan bo'lsak, keyinchalik olib kelishga harakat qilamiz. Qaringlar. Mamoni ichidagisi bu boshqasi alohida ekan. Agarda xohlasangiz, qo'shib olaman desangiz, sketchga qilib berishadi. Nu, mana zo'r deb aytiladi. Mana bu dvoykani ham material yaxshi. Ana katushka bo'lib qolmaydi. Katushka bo'lib qoladi. Ko'p narsa olsangiz, ba'zi birlar. Bu yaxshisi, ichlari ham astarli mana. Choklari ham toza ishlangan. Xarid qilib olinglar, hamma tovarlarimiz sketchga narxlidir. Bundan tashqari, mamtik Turkiyada ishlab chiqarilgan ko'ylaklarimiz 69 ming so'mdan. Ularning razmerlari xuddi shunday bo'lib keladi. Chichina farzandingizga ham razmer topsangiz bo'ladi o'rtoqlar. Xullas, 1 yoshga ham bor, 1 yoshdan 18 yoshgacha ham razmerlar bor. Bu yerda juda ham ko'p anaqalari bor edi, rasetkalar bor, uni kam qopdi. Chunki 69 ming real yaqilga sig'maydigan narx chim bo'lib turganiki. Tez tugab ketdi. Agar sizlar ham shunaqa sifatli tovarlarimizdan 69 ming sinayotga xarid qilmoqchi bo'lsangiz, tezda kelinglar, chunki o'sha kam qolgan ko'rib turibsizlar. Bular ham ozgina vaqtdan keyin tugab qolishi mumkin. Bundan tashqari faqatgina o'qish bilan chegaralanib qolmaymiz. O'qishdan tashqari hayot ham bor, to'g'rimi? Aylanishdagi chiqqandi, ko'cha ko'yiga chiqqandi, yaqinlarni davrasiga borganda farzandingizga chiroyli-chiroyli ko'ylakchali, dvoykali kerak bo'ladi. Shunaqa vaziyatlarni ham o'ylagan holatda shunaqa zo'r-zo'r dvoyka ko'ylakchalarimizni ikki narxlarda chiqarib qo'yganmiz. Uch variantlari bor ekan mana. Mana bu qiz bolaniki bo'lsa, o'g'il bolaga ham, qiz bolaga ham tushsa kerak-ku. Hayt ana va tushib. Dochka bana. Bu ham menimcha o'g'il bolaga ham, qiz bolaga ham tushadi. Rezinkalari ham yaxshi, ana to'zilib yomon bo'lib qoladigandan emas, yaxshi. Men bu ko'ylakchaga menga shunaqangi yoqqan, o'rtal anchadan beri yoqadi, lekin bunga to'g'ri keladigan razmerdagi yaqinim yo'q, agar bo'lganda bittada olardim. Keyin men bitta chiroyli-chiroyli ko'ylakchalarimizni, buni ichidan anaqasi ham bor. Ichidan shunaqa sviterchasi ham bor, kurtkachasi. Mamamiz ko'ylakchi. Tegida astarlari bor, shishkacha bo'lib chiroyli bo'lib turadi. Bordoviy yashil rangi bor ekan. Anaqa brend video ko'ylaklarimizda bor. Xullas, do'konni abzor qilsak, umuman vaqt yetmaydi. Sizlar tezda trend kids deb yozib, Instagramdan, Telegramdan pushtib bersangiz chiqib keladi bizning do'konimizga. Obuna bo'lib qo'yasizlar. Do'konimizga agar mabodo yo'lingizga tushib kelib qolsangiz, obuna bo'lganman, mana desangiz, olgan tovaringizga yana ham sketchga qilib berishadi. Do'kon juda ham arzon. Yana ham sketchga qilib berishadi. Agarda yo'q, boshqa sharoitim yo'q desangiz, o'sha yuqorida ta'kidladim, nomer yana ta'kidlab o'taman. 93-99-98 nomerlariga bog'laninglar. Keyin ko'rsatish esimdan chiqib qoldi. O'qish uchun shunaqa zo'r-zo'r kaloriya, fantaziya, zagadka, larapiana, xullas yaxshi-yaxshi bolajonlarni brend va oyoq kiyimlardan olib kelib qo'yganmiz. Bular ham sketchga narxlar. Zamshi va degan uchun zamshi variantlari ham bor, zamshi ham zo'r. Bu tarafda shimlarimizda bor ekan. O'qish uchun variantlari bor ekan, chechotka variantlari bor ekan. Ularimiz ham sketchga narxlar. Oy mamki olib qaraydi, o'sha variantlari bor. Shimlarimiz ham narva tarafda kostyum shimlarimiz, ya'ni ular 5-6 xil shimlarimiz hammasi bor. Hozir tezda profilimizga o'tib olmasangiz, meni yana bitta katta sketchga bo'yotgan ekan, uni profilda yaxshilab aytib o'taman. O'zingiz ham ehtiyot qilinglar, ko'rganda ko'rishguncha.